Mana shu profil "Asalchi qiz" degan profil mani asal profilimda. O'sha yerga o'tib olsanglar, mana shunaqa chiroyli подарочный qilib kimgadir подарка qilsanglar ham bo'ladi. Necha yozib yuboring, tel nomeringizni telefon qilaman. Telefon qilmanglar, Instagramdan yozib, necha qanaqa bo'lsa o'shani qilib, necha qachondan beri asal sotasiz? 3 yildan beri. Endi brend qildim. Bu yil brend qildim. Buni endi patentlab kelishim kerak. Пошел нахуй, ебан, долбоёб. Mana "Asalchi qiz" deb yozib qo'yibman. Mana shu yerdan kirib olsanglar bo'ladi "Asalchi qizdan". Nimaga kulyapsizlar, Shahboz aka? Nima, man sizga o'yin qilyapmanmi? Brendimni patent qilmoqchiman deyapman. Sertifikat bor. Sertifikat qildik. Endi brendimni boshqa odam o'zlashtirib olmasligi uchun patent qildirmoqchiman. Блин, mana shu odamlar bor-u, kulaveradi mana shunaqa. Серьезный qabul qilmaysizlar hech narsani sizlar. Jinniroqsizlar, a? Qaranglar, qanaqa shirin, milenько. 200 mingdan 300 minggacha. 150 mingga ham bor. Sifatiga qarab. Asalari boqasizmi? Yo'q, qarindoshimiz boqadilar. Mana "Asalchi qiz", man pastda yozib qo'yibman. Доставка bor, да. Доставка bor. Sutkasi qancha? Onangdan so'ra, долбоёб, sutkani. Ебанашка. Siqirt haromi, bitch. Bo'qbonmi mani efirimga kelib olib bu gapni aytasan, haromi? Og'zim shaltoq bo'lib ketdi shu biguga kirib. Olib sotarmisiz? Siz Toshkentdamisiz? Да, Toshkentda. Vodiyga доставка bormi? Да, BTSdan chiqazib yuboraman. Короче, shunaqa gaplar, o'rtoqlar. Faqat o'shaning uchun hozir документальный ishlarga borib kelishim kerak. Qaytib kelgandan keyin yana efir ochaman. O'shaning uchun ko'proq ursanglar, brendimga pul tikyapman. Chunki uyda faqat o'zim pul topadiganman-da. Boshqa hech kim yo'q pul topadigan. Uzun botkismi? Пока hammaga. 25 ta odami bor-da, yangi ochilgan akkauntda, o'shaning uchun. Sochingiz rangi rosa yoqdi menga. Rahmat. Bu sochim rangi tabiiy o'zi aslida. Basidagi ulama. O'zim sochim kalta-da. Sochim o'smayapti. Vitaminlarim kamayib ketgan, по-моему. Темный русый bilan светлый kashtan-da oralig'i. Tushunyapsizmi? Ishingizga omad, rahmat kattakon. Yaxshi borib kel, jonim. Voy vo, man bu Norpo'latov сразу er yasab oldimi mandan. Hozir anaqa adminingizni ham olib tashlayman, anaqadan ham o'chirib tashlayman, подписка dan ham. Unaqa gapirmang menga. Ha, bor. Личка ga yozinglar или "Asalchi qizga" yozinglar. Bu yerdan man личка ko'rim kelmaydi-da. Bigodan kelmaydi. Instagramdan yozinglar. Подписка qabul qiling, iltimos. Nomeringni ber, bermayman nomerimni. Пока. Ketib kelinglar, xo'p, keyin.